Videoni fikr buzuqlar ko'rmasin faqat. Oqarib kiradi, qizarib chiqadi. Bu nima? Hayosizlik ortidan obro' topganlar. Ne'mat bo'lgan uyatni tilga sotganlar. Yosh avlodni ortidan jarga tortganlar. Unutmang, yuragimiz urushida o'lim degan maqsadi bor, ruhimizni qabr uchun olib yurgan jasadi bor. Menman degani o'tdi, manzili bo'lsin jannat. Balki erta bizga ham kelgandir o'shal navbat. O'yin qilmang oyatni, bir fahshga ming la'nat. Har bandani ketarda qilguvchi bir afsusi bor. Ulgurmagan tavbaga ming gunohlik mavzusi bor. Xohlaganingizcha yashang, xohlaganday. Fahshga botib yashaysanmi, zinoni targ'ib qilib yashaysanmi, avratingni ko'rsatib yashaysanmi, baribir bir kun o'lasan va Alloh taoloni oldiga borasan.